sizni kimdir xafa qilganida yoki nimadandir mahzun bo'lganingizda yo yolg'izlanib qolganingizda hech yig'laganmisiz? Boshingizga og'ir sinov tushganda, g'amga botganingizda, oilangiz notinch yoki farzandlaringiz bilan bog'liq muammo bo'lganda qanday qilib muammodan chiqishni bilmay qolganmisiz? Bunday vaziyatdan qutulish uchun nima qilgansiz? Kunlarning birida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir o'zlari yakka holda o'tirib yig'lardilar. U zot alayhi salom o'zlarini og'ir vaziyatga, go'yoki chorasiz bir holatga tushib qolgandek his qilardilar. Shu payt Alloh taolo ushbu oyatni nozil qildi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ Albatta biz ularning aytayotganlaridan sening diling siqilishini yaxshi bilurmiz. Bas Robbing hamdi ila tasbih ayt va sajda qilguvchilardan bo'l. Va senga aniq narsa, ya'ni o'lim kelgunicha Robbingga ibodat qil. Ushbu oyatda Alloh taolo ey Muhammad alayhi salom, mushriklarning masxara qilayotganlari, keltirayotgan shirklari sizning qalbingizni mahzun etayotganini bilib ko'rib turibman deb aytmoqda. Alloh taolo oyatning davomida o'z rasuliga azor berayotgan narsalardan qutulish yo'lini o'rgatdi. Bu oyat Nabiy alayhi salomning qalblariga taskinlik berdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bir muddat vahiy tushmay qoldi. U zot sallallohu alayhi va sallam mahzun bo'ldilar. Mushriklar Muhammadning Robbisi unga g'azab qildi, uni tark etdi deb gap tarqatishdi. Shunda Alloh taolo Zuha surasining ilk uch oyatini nozil qildi. Choshgoh bilan qasam, sukunatga cho'mgan tun bilan qasam, Robbing seni tark qilgani yo'q, senga g'azab ham qilgani yo'q. Demak, Alloh azza va jalla zuho va tun bilan qasam ichib, o'z payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga g'azab qilmaganini va u zotni tark etmaganini ham ma'lum qildi. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga hamisha o'zi nusrat bergan, doimo har qanday qiyinchiliklardan chiqish yo'lini ko'rsatgan, aslo o'z hollariga tashlab qo'ymagan. Bu oyatlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qalblarida umid uchqunlarini paydo qildi. Umid sababli ezilgan, qayg'uga botgan qalb shifo topa boshlaydi. Demak, musibatga uchragan banda bilishi kerak bo'lgan narsalarning eng birinchisi shuki, Robbimiz bizni hech qachon tark etmaydi, o'z holimizga ham tashlab qo'ymaydi. U doimo biz bilan birga. Alloh taolo Zuha surasining davomida bunday marhamat qildi. Va albatta oxirat sen uchun bu dunyodan yaxshidir. Bu oyat har bir mu'min banda uchun qodir Allohdan buyuk in'omdir. Bu oyat qalbdagi so'ngan umidni uyg'otadi. Bu oyatda Alloh taolo ey bandam, bu dunyoda senga yetgan har qanday og'ir musibat, sinov ham, seni tashvishga solayotgan bu qiyinchiliklar ham o'tkinchidir albatta. Har qanday muammo hal bo'ladi. Lekin oxirat va undagi mukofotlar bu dunyodan yaxshidir deb marhamat qilmoqda. Unutmang, bir qiyinchilikning ortidan albatta ikki yengillik keladi. Oyatning davomida bunday deyiladi. Va tezda Robbing senga ato qilur va sen rozi bo'lursan. Alloh taolo bu dunyoda ham, oxiratda ham shu qadar ko'p ne'matlarini beradiki, banda ulardan rozi bo'ladi. Shikoyatga ham, yana qo'shimchaga ham aslo o'rin qolmaydi.
Chunki Robbingiz sizga tayyorlab qo'ygan narsalar siz uchun faqat yaxshilik va xursandchilik bo'ladi. Shunday ekan, biror musibatga uchrasangiz aslo mahzun bo'lmang. G'amga botmang. Alloh taolodan yaxshiliklarni umid qiling. Alloh taolaning sizga beradigan juda ko'p mukofotlari bor. Ularni ko'rganingizda benihoya baxtiyor bo'lasiz. U seni yetim topib joylab qo'ymadimi? Va u seni hayron holda topib hidoyatga boshlamadimi? Va u seni kambag'al holda topib boy qilmadimi? Ammo yetimga qahr qilmagin va ammo soilga zajr qilma va ammo Robbingning bergan ne'mati haqida so'zla. Zuhar surasi 6-11 oyatlar.